Assalamu alaikum ekran aldidagi aziz ko'rmanlar. Ko'rayotganlar yoshlar va da'vo programmamizning 18-soni. Men Arshin Idqut. Bugungi programmamizda shu ikki qitimliq qurilgan Cumhuriyetdagi yoshlarning roli to'g'risida suhbat olib boramiz va bugungi programmamizga Sharqiy Turkiston yangi nesil harakatining raisi Abdusalom Teklimakan qarindishimiz bilan Sharqiy Turkiston yangi nesil harakatining muavin raisi Muhammad Amin Uyg'uri qarindishimizda bugungi programmani taklif qildik. Qimmatli vaqtni chiqarib qatnashib berganlar rahmat aytamiz. Unda olsa savolni boshlab ketsak, birinchi savolni Abdusalom Teklimakan qarindishimizdan so'rsam, shu ikki qitimliq shu qurilgan Sharqiy Turkiston Cumhuriyetdagi yoshlarning roli to'g'riliq boshlab ketsak, mujib so'zlab bergan bo'lsangiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yoshlar her zaman her cemiyette her bir siyasi yoki ijtimoiy meydanda cemiyetinki yadroluk hesabında. Meyli bu tarihte mi şundak bo'lgan, hazır mı şundak bo'ldi, bunun deki mi şundak bo'ldi, bu özgermeyden bir reallik hakikat. Bunun bundak bo'lishidagi sebep yaşlık devredeki insan tabiiyeti edip bo'lgan ijodkorlik ruhi, şunun qo'shilgan fidokorona ruh, şunun qo'shilgan cesaret, himmet, irade, bularning tamamı yaşlarni her devr, her tarihte icad kılışka bir hizmet edip bir narsalarni oturup çıkarışka türk olan narsalar. Şimdi biz özümüzden tarihimiz kıyafetimizde Kıtımlık Cumhuriyetimizge merkezleşsek, Kıtımlık Cumhuriyetimizde Cumhuriyet'in kurgucularını yaşlardın desek hatalaşamayız biz. Elbette Kıtımlık Cumhuriyet'in her işkilisi de pişkademlerimiz, itekçiler, rehberler, yukarı katlamdakiler iş çoğunlarının boğan çünkü çoğunlarının tecrübesi, ilmi her zaman yetekçilik rolde buluş gerek. Lakin emniyet sahada meydanda boğan cereyan kararlarımızda yaşlar tarihte böyle özünün rolünü cari kıldığı oğanda İşkıtımlık Cumhuriyeti'nin özünün rolünü nihayet güzel bir şekilde cari kıldığı oğan. Birinci Cumhuriyet'ten örnek olan başka vaktimizde Birinci Kıtımlık Cumhuriyet 1931 yıldaki Komul'da başlayan bir cihadi hareketlen Şarkı Türkistan'ın tamamı umumlaştı ve neticesi malum. Hem de Komul'da başlayan bu hareketke karagançığımızda Komul'unki hareket yetekçileri mesela Hoca Niyazacım'la öz yolda pişkademlerden boğan takdirde şu Hoca Niyazacım'a asker olup sahada jangda meydanda tushganlarning hammasi degidek yaşladın dedi. Onun için Kumul'unki qo'shnisi bo'lgan Turpan rayonida Kumul'dan ta'sirlangan bu jihadi hareket derhal Turpan'da ta'sirini ko'rsatdi ve Turpan'a qarag'atimizda Abdullah Adamovga o'xshash, Abduxoliq Uyg'urga o'xshash, Mahmud Muhitila ailesi deb atalgan shu Mahmud Muhitti, Maqsud Muhitti, Musul Muhitti qatorliq bu aile tamamen hammasi degidek yosh bolalar. Masalan, Abduxoliq Uyg'ur degan vaqtimizda biz 20. asrdagi Uyg'ur she'riyatining, Uyg'ur uyg'unish harakatining, aqartish harakatininki bayroqdori deb atashga tegishli ismlarning biri. Tug'ilgan vaqti 1901, shehid qilingan vaqti 1933. 32 yaş bar yok, ömrü 32 yaş. Yaşayan zamanının hepsi 32 yaş ve 32 yaş kirip oğuça hem mizakçılık sahasında hem meydanda bilimiz ki Abduxoliq Uyg'urning şehit kılıngan yeri bir nevi jang meydanı ve Abduxoliq Uyg'urning şehit kılgını bir vaqtda Jallat Shingsisey. Kendi Sharqiy Turkistonning tamamiga Xitoy tarafidan vali qilingan bir yoki vali bo'lib olgan bir hükümdar. Şunun qo'lidan şehit qilingan Abduxoliq Uyg'ur. Abduxoliq Uyg'ur 32 yillik qisqagina hayotiga nurg'ulgan ijodlarni qoldirgan bo'lsa, bizga 100 yil avvaldan 1920-yilları Uyg'on deb xitob qilingan. Bunun itibarıyla qarag'an vaqtimizda ey fikir Uyg'ur Uyg'un yeter, sende mal yok, amdi kesse can keter. Bu ölümden o'zingni qutqazmasan, senin halin xatar, Bu yarqın ifadeler hazırgacha bizningki Sharqiy Turkistonning ichida yoki muhacirat dunyosida o'zininki rolini joriy qilib turibdi. Uyg'otish rolini joriy qilib turibdi. 100 yılning mobaynida
Abdülhalik Uygur'un nameti 3 gün yok. Belki Xitay kavresiga zarar bergan ziyankeşlik qilgan bo'lishi mumkin. Lekin o isim bizningki medeniyetimizde, tariximizde, bizningki qiyomatgacha bo'lgan azaretimizde özününki mevcudiyetini qo'llab qoldi ve 32 yoshlik bir ömürden söz qilamiz. Endi Abdullah Damollam deganimizda ahli ulamo Damollam ismidan bilingan narsa ve 40 yoshida shahid qilindi. Turpan jihadininki qo'zg'atqich kuchlardan birisi. Uningga qo'shimcha qilingan Muhitli ailesi ve Mahmud Muhiti Şərq Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin baş komandanı o vaxtıda, Ali komandan bu vaxtıda 45 yaş. Onun burun hayatı qaravatımızda yaşlıq devirde şu Turpandaki qoralıq cihatını başlap mağuzgan edim. Onun Şərq Türkistan'ın ki başka rayonlarga, hususen Cenub rayonunun qaravatımızda Muhammed Emin Buğra Hazretim bizge özünün ki kaldırgan miraslar bilen bizge hitap oldu. Muhammed Emin Buğra Hazretim ikinci kıtımlık Cumhuriyet beytlerde 32-33 yaşlarda. 1901 doğulgan adam ve 1933 yılı Xotan'da cihatına başlayan vaxtıda 32 yaş. Ve 32 yaşlık şu adam kısqagan vaxt içinde özünün etrafındakilerini, taliplerini, ailesini teşkillep güçlük bir qo'shin bilan Qarqashni, Xotanni ta ki Yenghisargacha Qashqar, Yenghisar, Yangishargacha bo'lgan rayonlarni tamomini Xitoyning qo'lidan ozod qilgan. Muhammed Emin Buğra Hazretimninki inilari var. Emir Abdullah, Emir Nur Muhammed. Bu inileri şehit kılınan vaxtıda 24 yaş, 23 yaş, 26 yaş, şu yaşlardaki yaş balla şehit kılınan. Şu Cumhuriyet kuruluş mücadelesi jarayonida şehit qilinib ketgan. Undan keyin yana Qashqarniki atishdan taraflarga kelganimizda Muhammed Emin Tevfik efendim. Muhammed Ali Tevfik efendim. Muhammed Ali Tevfik efendim vatanimizdeki mağripçilerin bayraktarı da hesablaş buldu. Yeni zaman mağribi Yakup Kapasa Şərq Türkistan'da okuş, yazış, matematika, tabi fen, dünyavi fenlerle İslami ilimlerini, dini fenlerini birleştirip, şuurup bir izcila marifini miras kaldırıp giderken edim. Muhammed Ali efendim şehit kılınan vaxtıda 36 yaş. 36 yaşı hemimizge ma'lum yo'q. Şərq Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin devlet marşını Tevfik efendim yazılganlığı nakil kılmadı. Şu devlet şairi deb atash bo'lgan bu zat aynı zamanda ma'rifchilikninki yeni zaman ma'rifining bayroqdori bo'ladi. Intayin yosh bir davri. 1934 şehit qilingan Abdul Damolamba. Bütün Şərq Türkistan'ın hususen Guma tarafından çok ölmesi. Merhum Abdülhakim Maksum Hacim'ninki dadisi. Şehit kılınan vaxtıda 40 yaş. Tasavvur bak hele 40 yaşta bir adam Şərq Türkistan'ın tamamına tesir kılıp Abdul Damollam hatta Saudi Arabistan'a geçip bir Araplarga tesir kılıp kelgan adam. Aşı derecede bir tarihiga ega bo'laoladigan qanchalik adam bor. Birinci Cumhuriyetimiz diye vaxtıda nurg'unlagan misollardan, nurg'unlagan shaxsiyatlardan shularni zikr qila olishimiz mumkin. İkinci Cumhuriyetga qarab vaqtimizda ikinci Cumhuriyetni qo'zg'agan G'ani Baturlar bilan birlikda Akbar Baturlar. Qazaq qarindoshlarımızdan Akbar Batur'nunki inqilobga yoki jihatga atlangan vaqtda 22 yosh paytlari 1944-yili shehid qilindi. Nilqida jangni boshlaganlar bu shular. Alixon To'ram, Ekinbek hocam mutolaa qilib bitimlar G'o'ljining ichida tashkiliy xizmatini boshlagan bo'lsa, G'ani Batur, Akbar Batur, Fatih Batur qatorliq qahramon baturlarimiz maydonda jangni boshlagan. İkisi birisi bilan moslashib, zich munosabat qura olganlik uchun ikkinchi qitimliq Cumhuriyetimiz intayin tez bir suratda qurilib e'lon qilinib, muntazam bir milliy armiya shuni bilan barpo bo'lgan. Bu e'tibor bilan qaraganda her ne kadar
idevi jihatdan shu davrdagi umumiy tarqalgan kommunizm, sotsializm ideyasidan ta'sirlanib ketgan bo'lsa-mu, Abdukarim Abbasov bilan birlikda Ahmadjon Qosimiylar, Qosimjon Qambarilar, Ishaq Beklar bularning hammasi Sharq Turkiston, ikkinchi qitimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetininki yetakchilari, rahbarlari ve bularning yaşları qarag'imizda Ahmadjon Qosimiy reis cumhur bo'lgan chog'da 35 yosh. Bir davlatga reis bo'lgan, balki yaqin 100 yillik tarixda nadir ko'rilgan bir hadise bo'lishi mumkin. 35 yoshlik bir yoshninki bir davlatga reis bo'lishi nadir ko'rilgan bir hadise bo'lishi mumkin. Abdukarim Abbasov shu öldürülgen vaqtlarda shu 40 bo'lmaqliq. Yeşil çoğraqı İshaq Bek 49 yaşında şehit kılınırlık mesela. Devlet erkanlarına qarag'animizda tarixdan ko'rayotganimiz bu. Anvar Musabayeva Maliye Ministri, iqtisod Maliye Ministri bo'lgan edi. Va shu vazifani qo'lga topshirgan vaqtida 40 yoshga bo'lmaqliq. Zaten askeri sahaga vaqtimizda 1944-yildagi bu ikkinchi qitimliq Cumhuriyetimizning milliy armiyamiz takriben 50 ming kishilik bir qo'shinga ega bo'lgan bo'lsa, 50 ming kishilik qo'shinninki tamamı degidek yoshlardan tarkib topgan. Peshqadamlarning, ishchilarninki jang maydonida turishi tasavvur qilgan ish emas. Ne kadar bununki general qismi yoki yetakchi qo'shini cho'nglardan bo'lgan taqdirda maydonda jang qilgani yana shu yoshlar. Yoshlarning o'rnigida 20 yoshida Allah uchun, din uchun, vatan uchun dinni bidaqan Rizvangulni eslemeye ötsek ko'nglimiz olmaydi. Rizvangul 20 yoshdagi bir o'nchi qiz ve o'qlar uchgan shu jang maydonida jinini o'tirib qo'yib turib mujohidlarni milliy armiya qo'shinini askarlarini jinini atab turib davolamoqchilab maydon kirdi. Xulosasi neticesi hepimizin ma'lum şehit kılındı. 20 yoshlik bir kız. Bu xulosaga vaqtimizda ikki qitimliq Cumhuriyetning har ikkilisi har qanday bir siyosiy harakatda bo'lish tegishli bo'lgan shaklda yoshlarning qo'li bilan qurilgan desak, qat'iy ashuratga bo'lmaymiz. Allah razı olsun. Hakikaten muhim bilimni yetkazib berdilar. Hakikaten yoshlar mayli bizning vatan qurilgandan bo'lsin, mayli İstanbulni fath qilgan vaqtlarda bo'lsin, yoshlarning roli nihoyatda jiq bo'lib ekan. Bunda olsa Muhammed Amin Uyg'ur qarindishimizdan so'rsak, shu ikki qitimliq shu bizning Cumhuriyet qurilgan vaqtdagi yoshlarimiz bilan hozirgi yoshlarimizningki qanday farqi bor, shu farqini so'zlab bergan bo'lsangiz. Savol intayin muhim savol bo'ldi oldi bilan. Yuqorida deyilgandek, o davrdagi yoshlar bir davlat qurgan yoshlar. Mayli ilm ma'rifat olsun, mayli amaliy sohalarda jang maydonlari olsun, mayli jamiyatniki, mayli tijorat qaysi sohasida olsun, bizniki vatanimizniki faaliyatga uchrashdan oldidagi yoshlarning ruhini haqiqatan bizlar emas, butun dunyo o'rnak olishga tegishlik desak, mubolag'a qilgan bo'lmaymiz. Günümüzdeki kelsak, günümüzdeki yoshlar chu degan chog'imizda, günümüzdeki yoshlarni ümidsizlantiruvchi bunda so'zlarni qilsak bo'lmaydi, ammo amaliy sohalarga qarab boqadigan bo'lsak, yoshlarimizda ba'zan shu siyosiy ishlardan, siyosiy harakatlardan sal iyoltaydigan, ba'zi jamoatlashish, guruhlashishlardan bunda qochadigan ahvollar bor. Ammo şu devirlere qaragan chog'imizda yana selishtirgan vaqtimizda bunda ahvollar ko'rilgandek qilgan bilan yoshlarningki ruhida, bo'lib chet eldagi yoshlarning ruhida hozir yoshlar bu zulmdan qanday qutulish, xalqimizning bu zulmlardan qanday qutuldirish, xalqimizni bu zulmdan qanday qutuldirish, kelgusidagi avlodlarimizga, kelgusi tariximizga qanday tarix yozishga mencha maktablarda o'qiyotgan saboqdoshlarimiz, yoshlarimiz hammasi kecha kunduz buningga bosh qotiryapti deb o'ylayman. Shuning bilan birga yoshlarimizda fikr birligi,
fikir birligi, o'rtaq nishonga qarta hamkorlik degan narsalarda sal yani ümidsiz bir ko'rinishlar bo'lganda ko'rinyapti ko'nglimizda. Ammo bu mu vaqtliq deb o'ylayman. Chunki davrimiz intayin xalqiliq bir nimaga qarab ketyapti, xalqiliq vaziyatga. Bizlar emas, bütün zulmga uchragan yerlardagi toplumlardami bu holatni ko'rgili bo'ladi. Dünya vaziyatining jiddiy o'zgarayotgan bu holatlarda bugungi kundagi yoshlar bilan o'chaqdagi yoshlarni solishtirish haqiqatan o'chaqdagi yoshlarda bir soha bor. Jang qilay desa jang maydonlari, ilm o'rganay desa madrasalarimiz hammasi bor. Ammo hozir bizning yoshlarimiz vatanda hammasi bu yoshlarningki rolining ne kadar muhimligini düşmanimiz bizni bir qadam burun bildi desek, bunu yana xatolashgan bo'lmaymiz bu sohada. Chunki Xitoy 2013'te başlayan bu zulümlerini başta yaşlardan başladı. Ma'lumotli yoshlar, diniy e'tiqodiy kuchli yoshlar, jamiyatda ta'siri va boshqalarga bir narsa uqtiralaydigan fikri uchuq qarindoshlarimizni, bo'lib yosh o'g'il qizlarimizni boshda suludi bular. Düşmanimiz yoshlarning rolini haqiqatan boshda bayqidi. Bunun qaraganchig'imizdami? O yoshlarning aslida bekor turmaganligi, yoshlardagi bir kuchli ruhning borligini dushman sezdi desek, yana mubolag'a qilgan bo'lmaymiz. Vaqt, zaman, sharoit farqli bo'lganligi uchun biz ishg'oliyatning oldidagi, bo'lib ichki jumiyat vaqtidagi yoshlarningki askariy maydonlardagi, ilmiy sohalardagi holatiga qaraganchig'imizda kunimizda ba'zi ro'yimizni tushirtgan bizlardagi bir susluq manda holatlarni ko'rganda qilganimiz bilan xalqimiz yana amin xotirjam bo'lsinki, mayli vatan ichidagi yoshlarimiz bo'lsin, mayli vatan sirtidagi yoshlarimiz bo'lsin, mencha hammasi bu vatanimizni zulmdan qutuldirish, kelgusi 3-qatimliq Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatimizni qaytadan qurib chiqishga kecha kunduzlab g'am qilyapti. Buning uchun harakat qilyapti deb o'ylayman men. Meniki ko'z qarashlarim shunchalik. Rahmat, Allah razı olsun. Unda olsa Aslan Tekin Bakan qarindishimizdan bir savol so'rsam, shu vaqtdagi yoshlarımızın ulgu oldigan qaysi ishlar va hozirgi yoshlarımızın masalan? Bizden burunqilardan mayli Cumhuriyet davridagi yoki undan burun yoki oxirgi davrlarda vatanda mücadele qilib o'tgan yoshlardan, umumjihatdan yoshlardan olgan nurg'ulg'an ulgularimiz var. Biz fedakarlik ruhini texmi bakrak ulgilib o'rganishga ehtiyojimiz var. Vatanimizning mustaqillik uchun jinini, milini, vaqtini, energiyasini, ijodkorlik ruhini, hamma narsani fido qiladigan bir yoshlarning natijasida ishqirtim Cumhuriyet qurgan bo'lsak, biz yoshlar yana shu narsalarimizni tamoman kechalik vaqtimizda, istiqbolimizni kechalik vaqtimizda, buniki boy yashab turmishdan kechalik vaqtimizda vatanning, millatning, xalqning xizmati uchun shu bütün shularning tamoman kechalik vaqtimizda undan keyin biz davlat qurdik. Davlat quramiz degan xiyolimizga yaqinlashgan bo'lamiz va shuni ijro qila oladigan bo'lamiz. Deganda Xitoy 1949-yil vatanimizni ishg'ol qilgandan keyin yoshlarning ruhini sundirishga g'ayrat qildi. Ruhini o'ldirishga g'ayrat qildi. Yoshlarda fidokorlik ruhini o'qitishga, yoshlarning tashkillanish ruhini o'qitishga g'ayrat qildi va ma'lum darajada g'alaba qozongandan ko'rindi. Ameliyatga qarag'imizda 1990-yillardan keyin Xitoyning kichkina boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lib bizga bo'lgan zulmi kichkina azalgan chog'da vatanimizda inson aqli tasavvur qilolmaydigan darajada cho'ng ishlar bo'lib ketdi. Ash yoshlarning qo'lida. Barin xon yoshlardi. Ash Zeydin Yusuflardan tortib Jamal Qarlargacha hammasi yoshlar. Ularning eng cho'ng 35-36 yosh. Undan keyingi o'g'ilchadagi namoyishni faoliyatini o'rlashtirib Xitoy qarshi chiqqan yana yoshlardi. Urumchida 2009'da Urumchida maydonga chiqqan yana yoshlardi. Vatan ishida Xitoy
özüge sadık bir Türk'üm yaşlarını terbiyeleymen dep şunu çıkıp çıkan bozumu, lekin yanıla o yaşlar özününki icatçılık ruhini, fidakarlık ruhini namayan kılıp dedi, Xitay'a karşı boğan ruhini ifade etti. Biz muhaciret yaşlarının ki aşı yaşlarının ruhinin uzak ilişi talep kılındı. Mesela barındaki yaşların cesaretini iliş gerek. 700 kişilik bir koşulun, ömren 25.000 kişilik bir koşulun ki iki haftaga yakın bir müddet can kılalışı bu adetki bir narsa emas. Bu dünya tarihiga yazılmış tegishli olan bir reallik. Şu işkenceninki soğukda to'ng'itilayotgan Uyg'ur yoshları bu dünya tarihiga yazılış gerek olan bir reallik. Ürün çıkargançılıqda tuyuqsuz yo'qolib ketgan 10 minglagan Uyg'ur yoshları şu yaşlar dünya tarihida o'rnini ilishga tegishli bo'lgan yoshlar. Aşı yaşlardan biz muhaciretlik yaşlar ruh ilişkilerden bir manevi uzak ilişkimiz lazım. Çünkü vatanın içindeki o yaşlarımız bizimki turmuş derdimizge okşaş turmuş derdige müptela bulup durup aşınçılık işlerini terteldi. Biz cetelde durup belki bizimki iktisadi turmuş ve kaza meselelerimiz alınırken yaxşırak. Şundan turuqluq biz özümüzni ba'zi bir siyasi ijtimoiy faoliyatlerde sus iskib qolgan bo'lsak yoki o'zimizni sus bo'lib qolgan bo'lsak, cho'qim o'zimizni tekshirishga ehtiyojimiz bor. Bunaqa yoshlik degani ayni chog'da Ixvoni Musliminning lideri Hasan al-Banna nihoyat go'zal ifodalab ekan. Yoshlik degan qanday bo'ldi desa, "Mavu xizmatga, mavu ishqa kim bor degan chog'da men deb maydonga chiqargan yoshlik bo'ldi." Men qilmasam avva men qilmasam yoki ma'lum guruh yoki ma'lum tashkilot yoki ma'lum shaxslar qilib ketdi. U yoshlik emas u. Yoshlik mendan bir ish bor, men bu ishni qilmasam bu ish qilinmaydi, bu ish qilinmasa vatanimga ziyonlar oldu, millatim ziyon tortadi. Shuning uchun shu ishni men qilishim kerak. Ruhni o'ynashlikka ehtiyojimiz bor. Barindikilar O'g'iljidagilar, Urumchidagilar agar men qilmasam qilgan nurg'inda yashvaga Uyg'urni men qutuldiramdim deb o'ylagan bo'lsa, vatanni men ozod qilamdim deb o'ylagan bo'lsa, bu ishlarning hech biri bo'lmaydi. Barindan keyin u Sharq Turkiston jamiyatida bir ruhlanish harakati bo'ldi. To'xtab turib biz bir ish qilayotganmiz deb. Xitoyga zarba berayotganmiz degan narsa paydo bo'ldi. O'g'iljidim shu, Urumchidim shu. Ruh bedel tölendi, kan döküldü, onun karşılığında bir ruh kolu geldi. Kanlar bedelige gelen bu ruh yok olup gitmeslik lazım. Eğer ki biz yaşlar aşı ruhunu özümüzdeki mücessemleştiremegen takdirde aşı dökülgen kandağa biz mi sebepkar, biz mi cevapkar olmamız. Şunun için şu yaşlarda buluştuğumuz aşı ruh biz yaşlarda mı çoğun bulaşık tegishlik. Vatan üçün bir qadamni men atmasam bu qadam etilmaydi. Bir qadamni men basmasam bu qadam besilmaydi degan bir tushuncha, bir reallik her bir yoshninki, Sharq Turkistonda her bir yoshninki kallasiga singib ketishi lazım. Menimki bu vaqtga tushuncham bu. Rahmat, Allah razı olsun. O da bu savolni sildimi bir qaytib bir so'rsam. Yo'qsa siz azroq so'zlab qo'yganmisiz? Ulardan bizningki örnek alalaydigan taraflarımızın yana birisi muhim deb qaraganim. Bu tashkillanishni bek muhim deb o'ylayman. Chunki ikki jumhuriyatimizda yoshlar shu davrda istiqlol jamiyati, ondan boshqa Xotan inqilobidagi tashkillanish, Qo'moldagi tashkillanish, G'oljida tashkillanishlarning hammasi bu bir gruplaşış, teşkilleniş, ortak bir gayedeki, ortak bir nişandaki yaşlarının bir yere gelişinden oturuğa çıkan işler. Her kanda hareket şunda. Ama bizdeki örnek elişimiz, ularının ruhidin biz elişke tegişlik ruh, mana şundak teşkilleniş. Günümüzge qarab baxsaq, yaşlarımızda hemmesi de kabiliyet var.
ularda haqiqatan Allah bergan qobiliyat bor. Chet el tilidan hozir chet elda o'qiyotgan qarindoshlarimiz, saboqdoshlarimiz oz deganda 3 til biladi. Ko'pi 6-7 til biladi. Mana shunday qobiliyat, imkoniyatlar bor, ammo buni o'tirg'i chiqarish uchun cho'qim bir tashkiliy kuch, tashkiliy bir unda guruhlashish pek muhim. Buni muhim deb bilaman, chunki 3 odam bir yerga kelgan vaqtda buniki o'tirg'i chiqa oladigan narsa alohida farqli. Chunki birisi uningga minga bo'lib bersa, yana birisi uning puti, qo'li bo'lib beradi, yana birisi uning ichki a'zolari bo'lib beradi. Xuddi bir insonga o'xshaydi tashkil degan. Qancha kuchli, qancha iqtidorli yoshlar bir yerga kelib guruhlashsa, tashkillansa, buniki şu yoshning yakka holatda o'ylagan narsadan necha qat yaxshisini o'tirg'i chiqara oladiganligini, masalan, men o'zimning shaxsiy hayotimdan buni xulosalab chiqdim. Bu alohida muhim. Ikkinchi birisi jamiyatimizda, ya'ni xalqaro vaziyatni, o'zgarayotgan xalqaro vaziyatdan o'zga mas'uliyat va majburiyatning nimalar ekanligini davomli bayqab turishni, buni o'rganishga bo'ladi shu vaqtdan. Ayni vaqtda Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatini qurgan yoshlarimiz, yoshlar, ajdodlarimiz, ustozlarimiz, otalarimiz qarab boqayli. Muhammad Amin Bug'ra Hazratim Xotan'da bir davlatni asli qurib bo'lgandi. Masalan, Xotan Islom imorati deb. Alohida ajoyib puxta bir harakat guruhlandi, tashkillandi, nurg'un ishni o'tirg'i chiqadi. Sabit Damollam Sharq Turkiston Islom Jumhuriyati deb davlatning ismini Islom Jumhuriyati nomi bilan atashni o'tirib qo'ydi. Nimishqa butun dunyodagi vaziyatni, siyosatning nima ketayotganligini alohida kontrol qildi va uni baholab joyida amal qila oldi deb qaraymiz. Chunki ziyorat qilgan Misr, Turkiya qatorliq bu islom dunyosidagi o'zgarishlarning havosining nima ketayotganligini hatta Sabit Damollamning ig'zidan bilgili bo'ladi. Hozir dunyoda qurilishga eng tegishli bir nima Islom Jumhuriyati bo'lsa yaxshi bo'lgan degan fikrni o'tirg'i tashlaydi. Buni boshqa yoshlar atrofidagi, tashkilotdagi, tashkildagi boshqa rahbar ustozlarni qabul ko'rdi. Vaziyatini intayin yaxshi baholab chiqqan va uni kuchli amal qilgan. Bizning bu qarindoshlarimizniki bugungi dunyodagi saboqdoshlar, yoshlardagi bugungi dunyodagi vaziyatni nihoyatda yaxshi bir baholab chiqishini va baholash bilan birga amaliy mas'uliyatini, shuningdek majburiyatini ado qilishini men tavsiya qilaman. Chunki bu tashkillanish ruhi, vaziyatni joyida baholash va shuning qarta harakat qilish ruhi bu alohida muhim. İnsan yolg'iz holatda o'tirg'i chiqarmagan nurg'un narsani o'zining bir qarindoshi bilan, ishongan bir do'sti bilan o'tirg'i chiqara oladi. Nurg'un taraflarda ba'zi ma'naviy turtga, ma'naviy omili bo'lsa, ba'zida uning amaliy, moddiy omillari bo'ladi. Shunga bu tashkillanish ruhining alohida muhimligini va jamiyat va vaziyatning bizni kutayotgan sharoitlardan, bizlardan talab qilingan narsalarning nima ekanligini alohida diqqatini berishini bunga tavsiya qilaman. Buning qo'shimcha qilib deydiganim, yoshlarimiz dunyo vaziyatida alohida rol o'ynamoqda hozir. Dunyo vaziyati o'zgarayotdi, siyosat o'zgarayotdi. Ammo yoshlarni alohida bir narsalar talab qilyapti hozir. Harakatlarni o'tirg'i chiqaring. Ma'lum bir ishlarni qiling siz. Yoshlarga tushliq ruh bo'lsin deb mayli islom dunyosida olsun, Türk dunyosida olsun, yoshlarda bir uyg'unish havosi shakllanyapti. Bu havodan bizning o'rnak elishimiz, bizning o'zimizning jamiyatiga, o'zimizniki Sharq Turkistonimizga, xalqimizga bir tuhfalarni yaratish bizni talab qilinyapti. Mushuningda zodi bizniki o'rnimiz nerede? Bir karvan hozir shakllanyapti harakat qilish uchun. Mayli bu harakat qurolli harakat bo'lishi mumkin, mayli siyosiy harakatlar boshqadan bir havoda aktivlashib ketishi mumkin. Nurg'un ishlar yuz berishi mumkinchiligi bor hozir oldimizdagi bir qancha yilda. Endi bu karvonda o'rnimiz nerede bo'ladi? Karvonga qo'shila olamtimiz yoki qilib qolamtimiz? Bu yerda nurg'un savollar shakllanadi. Mush savollarga javob izlash uchun yoshlarimizni alohida shunga tavsiya qilaman.
Meniki tavsiyelerim ve göz karışım düşüncelik. Rahmet, Allah razı olsun. Sizden. Hakikaten doğru dediler. Hem yaşlığıma güzel örneklerini depetle. Bunda olsa programımızın ahırıma kep kaptık. Yaşlarımız daydan gap yapıp kalsa depesle bu mesela programı yaklaştırsak. Asasiyetin denilen gap gelip burada bir kur. Hoş. Ahırda hulaslayacağımızda deydiğin bir nokta yaşlarımızın içinde oygaq boğalla meydana düşsün, meydandaki de damlaştırsın, xulap qağalla oygaq. Bizimki deydiğimiz demek oğlumuz bu. Oygaq durup meydana düşmeyenler olsa meydana düşsün. Meydanda durup atqalla çekinişini oylumusun, alğa ilgilep bana versin. Meydan xulap qağalla olsa emde oyğanız. Bunun emde oyğanmasa o uyku öleminin mukaddimesi kaldı. Ben bir ilave olsam. Tabii ki. Peygamberimiz erişinin aslında sayılaydigan 7 türlük adamның bunun birisi qatarda yaşlarını tilgağan. Yaşlarınki bu yaşlıq davrının ne kadar muhimligini dinimiz bizge tekrar ayetlerde, Kur'an-ı Kerim'de bizge alaydı ügetti, bizni şunda terbiyeledi. Şoňlaşyma vatanda yaşlar bulup mu dini iqimde, dini terbiyesi güçlük ailelerde yaşlar alaydı ruhluk, alaydı aktif idi. Bulavatkan nurgun hareketlerde, İslami hareketler, meyli siyasi hareketler olsun, meyli emeli hareketler olsun, hemmesi de yaşlı alaydı rol oynadı. Hem oynaş gerek. Bizler mi, biz yaşlar mı, del, muşunda dinimiz maqtıgan, Peygamberimiz alaydı tilgağan, muşu yaşlar buluş salayetimizi saklaş için her vakit oylanışımız, fikirleşişimiz, gruplaşışımız, özümüzni her vakit surap duruşumuz intayın muhim dep qarayman. Bunun qoşumça ben yaşlarga bizninki iki Cumhuriyet devrinde yaşayan şairimiz Lütfullah Mutallib'ninki, Lütfullah Mutallib'nin bir küpede şiirini okup ayaklaştırışını bek muvafık gördüm. Makul, rahmet Allah. Lütfullah Mutallib deydi, yaşlıq adamның zılva bir çığı, tulumu kıska onun ömrü birak, yırtılsa kalendarının bir varıqı, yaşlıq gülüdün tükülüdü bir yupurmak. Ne kadar çonkur managa, ne kadar yüksek gailege, yaşladın ne kadar mühim bir neslerini talep kılıp atkallığı oturlukta turbatıdı. Biz şu ecdatlarımızın şu alayı çakırıklarının ki hakiki urun basarı varisleri buluş için bizlerden talep kılınıvatkan, vaziyetimizden talep kılınıvatkan, halkımızdan ümitleri buluvatkan bu haletlerini kayıtedin yaşlarımız köz aldığı gelişini, köz aldığı keltürüşünü, aktif buluşunu bunu tavsiye kılış bilen gepimni toxtay. Rahmet, Allah razı olsun. İşkilerine köpten köp rahmet etimiz. Nihayet mühim sözlerini ve mühim örneklerini, ülgülerini, qıbbelle tarihte mıxılı bilimdik bolluk yaşlar hakkında sizin okupen şergimi köpten köp rahmet etimiz. Allah razı olsun. Daha sonra bugünkü programını inşallah yaklaştırılı ikilerine kayıtedin köpten köp rahmet etimiz. Daha sonra bugünkü programımız bu inşallah yaklaşıyordu. Bugün nihayet güzel program oldu. İnşallah kila kısım program köreşkiçe aman bulunlar. Allah'a emanet.